أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رمضان اعتقادları mavzusundan 8-ci qism 236-ci foyda Ramazonda sahovatni o'rganish mavzusi edi. Ramazonda sahovat o'rganish. Sahovat nima desa, odam Alloh uchun bandalarga borini sarflashligi degan. Sahovat shu. Inson o'zida molik bo'lgan narsasi, u molimi, ilmimi yoki qo'ldan keladigan mehnatimi odamlarga shuni sarflashi degan. Xo'p, Ramazonga buni nima daxli bor? Ramazon Alloh rahmati yog'laydigan oy. Inna lillahi utaqo minan nar va zalika fi kulli layla. Ramazon haqida aytganlar Allohni bu Ramazonni har kechasida bandalarini biz jahannamdan ozod qilishi bor deganlar. Har kechada ozod qilinadigan bandalar bor. Rahmat, mag'firat yog'iladigan oy bu oy har kechada. Ana shu Allohni rahmatiga sazovor bo'lish uchun Allohni judi, ya'ni sahovatiga. Allohning ham sahovati bor. Eng sahiy zot Alloh. Shu Allohni sahovatiga sazovor bo'lish uchun banda ham o'zi sahovat qilish kerak. Alloh qilganga qiladi. Rasul sallallohu alayhi vasallam hadisda aytib qo'yibdilar: "Innama yarhamulloh min ibadihi ar-ruhama." Alloh o'zining bandalaridan rahimlilarni rahm qiladi. Siz demak Ramazonda Allohni rahmati, sahovati yog'ilayotganligiga qarab o'tiraverish bilan erishmaysiz. Siz ham bandalarga sahovat, sahiylik qilish, rahm qilish bilan erishasiz. Alloh mana rahm qiladigan rahm qiladi deyaptilar. Boshqa hadisda irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Yerdagiga rahm qilinglar, yerdagi odamlarga ham, maxluqlarga ham samodagi zot sizlarni rahm qiladi deganlar. Xuddi shunday gunoh holatda ham mana siz gunohkorsiz. Men ham gunohkorman. Hammamiz gunohkormiz. Alloh bizga gunohkorligimizga qaramasdan rahm qilaman deyapti. Tavba qil, amal qil, rahm qilaman deyapti. Mo'min bo'lsang. Xo'p, siz ham yerdagi odamlarga xuddi shu muomalani qilishingiz kerak. Allohni shu muomalasiga erishish uchun, o'zingizga qilgan Allohni shu muomalasiga erishishingiz uchun siz ham xuddi shu muomalani bandaga qilishingiz kerak. Qo'l ostingizda xotiningiz bor, bolangiz bor, shogirdingiz bor, ishchingiz bor, kebusi minib yurgan eshak hayvoningiz bor, jonivor bor uyingizda. O'shanaqangi narsalar hammasi xato qiladi. G'azabingizni qo'zg'atadi, aytganingizni qilmaydi, gapga kirmaydi. Endi shu uchun g'azabni sochib, ularga urib, haqoratlab, agar shu muomalani qilsangiz, shuni bilingki, siz ham gunohkor bir bandasiz. Alloh ham sizga shunaqa qilishi mumkin. Sizni gunohingiz uchun sizni ham Alloh o'zini huzuridan quvib, g'azab qilib, sizga jahannamga solib, sizni kuydirib, azoblashligi mumkin. İstemeyizmi? Ha men ham bir gunohkor bandaman, menga ham shu xato qilganimga qaramasdan rahim qilinishini istayman deysizmi? O'rganing. Mana qo'l ostingizdagilarga ham rahim qiling. Ramazon shuni o'rgatadi. Buni qayerdan oldik desa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ramazondagi tutgan siyosatlaridan o'rgandik. Rasulullohning Ramazondagi sunnatlaridan. Chunki Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng sahovatli kishi edilar deydi. Rasululloh bandalarida eng sahovatlisi edilar. Bunda shubha yo'q. Endi shu sahovatlarning ham eng cho'qqisi Ramazonda bo'lardi. O'zi sahovatlik uni ham eng yuqori cho'qqisi Ramazonda ko'rinardi. Jabroil alayhissalom Rasulullohga yo'liqqan bo'lar edi. Jabroil alayhissalom Ramazonda Rasululloh sallamga kelib, Qur'onni u kishidan eshitib, ta'lim berib ketar edi. Qaysi suralar qayerda, qaysi oyatlar qayerda turishligi hammasini o'rgatib ta'lim berib ketar edi Rasululloh sallamga Ramazonda. Har kecha Jibril Rasululloh sallamga mana shunaqa yo'liqar edi. Rasululloh bilan Qur'on dars qilar edi. Ana shunda Rasululloh Jabroil yo'liqqanda esib turgan shamoldan da sahovatli bo'lib ketardilar. Muttafaqun alayh hadis bu. Jabroil yo'liqqanda esib turgan shamoldan da sahovatli bo'lib ketardilar deyapti. Ya'ni esib turgan shamol degani shuki, mana shamol essa hammaga bir xil uning manfaati keladi.
odamga ham, hayvonga ham, daraxtlar ham undan bir manfaat oladi, suv ham, havo, hamma narsaga manfaat tegadi. Esib turgan shamolni. Hatto mana uyingizni, eshigingizni bir ikkitasi, derazalarni bir ikkitasi ham bir joylardan sizib kirib turadi shamol. Esib turgan shamol. Rasulullohning sahobatini shunga o'xshatyaptilar hozir Ibn Abbos radhiyallohu anhu. Ya'ni shunaqangi sahobatli bo'lib ketardilarki, Jabroilga yo'liqqanda Ramazonda. Hammaga yetardi o'kishini sahobati deyapti. Yaxshiga ham, yomonga ham, do'stga ham, dushmanga ham, hammaga, qo'l ostidagisiga ham, unga yaxshilik qilganiga ham, yomonlik qilganiga ham, itoat qilganiga ham, hammasiga sahovati bir tekis shamoldek bo'lib yetardi. Nimaga? Nimaga Ramazonda shunaqa bo'lib ketardi? O'zi sahih zot edi, deyapti. Haqiqatda shunday, Rasul sollallohu alayhi vasallam eng sahovatli zot edi. Mana buni tasdig'i Hadicha onamiz Rasul sollallohu alayhi vasallamga xushxabar bergan. Birinchi Rasulullohga sollallohu alayhi vasallam vahiy kelgan paytda Hadicha onamiz oldilariga keladilar, qo'rqib Hadisha onam Rasulullohga tasalli bildiradi. Kalla la yuhzikallohu abadan. Yo'q, siz qo'rqmang, Alloh sizni xor qilmaydi hech qachon, deydi. Nega desa, chunki siz sizga rahm qilasiz, qiynalganni ko'tarasiz, yordam berasiz, deb Rasulullohning sahovatlarini zikr qilib ketadilar. Demak, o'zi hatto payg'ambarlikdan avval ham eng sahovatli zotidir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Payg'ambar bo'lgach bu yanada kuchaydi. Endi Ramazon bo'lsa yanada kuchayadi. Tasavvur qiling deydi mana qay darajada. O'zi payg'ambar bo'lishdan avval mana hamma sifatlar o'tiribdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahovatligi. Shuning uchun ham birorlar agar bir nima so'rab kelsa, hattoki bir marta bir arobiy bir odam Rasulullohdan sadaqa so'rab kelgan paytda ikki tog' orasidagi qo'ylarni berib yuborganlar hammasini. Shunaqangi sahovatligidilar. Hop, nimaga endi Ramazonda yanada kuchayib ketyapti sahovatsiz? Chunki yuqoridagi ma'no bor. Rahmat yog'iladigan oy bu, erishish kerak-ku. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunda payg'ambarligi usul ham olgan yo'q mana. Allohning rahmatiga erishish uchun o'zlari ham rahm qilyaptilar, kuchaytiryaptilar rahmatni bandalarga. Yana bir narsa borki bu yerda, hozir Jabroilga yo'liqqanda degan nuqtaga qarang. Endi ma'lumki, Jabroil alayhissalom ham maloyikalarda eng sahovatlisi. Eng sahovatli zot huzuridan eng sahovatga buyurgan kitobni olib tushyapti. Alloh Jawvat, eng sahih zot. Rasululloh hadisda aytganlar, innalloh Jawvat yuhibbul jud. Karimun yuhibbul karam. Alloh javvat, sahovatlik, sahovatni yaxshi ko'radi. Karamlik, karamni yaxshi ko'radi deganlar. Eng karamlik zot huzuridan eng karomatga, sahovatga buyurgan kitobni olib, karamlik farishta tushyapti. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu farishtaga yo'liqqanda sahovatlar kuchayib ketishligi tabiiy, chunki luqya, ya'ni yo'liqish, hamrohlik odamga ta'sir qilishiga bir mana bu dalil bo'ladi. Baxilga yo'liqsangiz, baxilligingiz oshib ketadi. Mana qizg'anchiqligiga, hali tejamkorligiga qo'shib, siz ham shunaqangi qizg'anchiq, o'zingizcha tejamkor, iqtisodiy odamga aylanib ketasiz. Baxil bilan oshna bo'lsangiz-da, ammo anaqangi saxovatlik zotlar bilan oshna bo'lsangiz, ana shu saxovatingiz oshib ketadi. Odam kerak bo'lsa uyalgandan ham beradi-da, ya'ni. Shuncha sizga berib turibdi, uyalgandan ham berasiz-da endi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana albatta ixlos bilan qilyaptilar, lekin o'sha yuqiyapti mana, saxovat yuqiyapti. Yana bu yerda bir narsa borki, hozir Jabroil alayhissalom Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga saxovat qilyapti, yana bu ilm bilan. Ya'ni kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Qur'on dars berib ketyapti Ramazon oyida. Qur'on oyida. Yuqorida aytganimizdek, bu saxovat shunaqa narsaki, faqat molga cheklanmaydi, borini berish mana. Jabroil alayhissalom kelib mol berib ketayotgani yo'q Rasulullohga. Ilm berib ketyapti. Hamma narsadan yaxshi narsani. Shu saxovatiga Rasululloh shukrona qilib, endi mana shu odamlarga ham saxovat yuqib ketyaptilar. Odamlarga ham mana saxovatlar oshib ketyapti. Qur'on qabul qilganlik evaziga. Endi mana shuni tasavvur qilish kerak, har bir banda o'zi holatiga tushirib nima qildi? Ramazonda, ya'ni nima bilan saxovat qildingiz? Ilm bilanmi? Mol bilanmi? Obro bilanmi? Obro bilan ham saxovat qilish mumkin. Ya'ni siz bir gapingiz o'tadi degan odamsiz. Hamma joyda qo'lingiz yetadigan odamsiz. Birovlarning mushkulini oson qilishga qudratingiz bor. Obro'yingiz bilan odamlarga saxovat qiling. Mana shu Ramazondagi saxovat sabab, Ramazondagi shu Allohning rahmati sabab Rasulullohning saxovatlari kuchayib ketar edi. Va shu uchun ham aslida Ramazon haqidagi oyatlar Baqara surasidagi ko'p zikr qildik. Buni 183-chi oyatlardan boshlanadi. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumusiyam oyati. Sizlarga roza farz qilindi oyati. Shu oyatlar asnosida 186-oyatda Alloh taolo
bandalarda duo qilishga buyuradi. Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Agar bandalarim sizdan men haqimda so'rashsa, Alloh aytayapti, men ularga yaqinman, fa inni qarib. Duo qiluvchi duo qilsa javobat qilaman deydi. Mana Alloh rahmatini yog'dirayotganiga ishora qilyapti. Men yaqinman deyapti. Duo qilinglar, javobat qilaman. Ro'za asnosida nimaga bu oyat keltiryapti? Bandalarim sizdan men haqimda so'rashsa, men yaqinman, duo qilinglar, javob qilaman. Ya'ni shu Alloh mana rahmat yog'ilayotganiga ishora qilyapti shu oyda. Erishib qolishlikka targ'ib qilyapti. Men yaqinman, deyapti. Duo qilinglar, javob qilaman, deyapti. Lekin o'sha duo qilish, ijobat qilishlik uchun oyat davomida aytyaptiki, "Fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Menga istijobat qilishsin va iymon keltirishsin hidoyat topishlari uchun, yo'l topishliklari, rushd topishliklari uchun, ya'ni amal qilishsin, harakat qilishsin. O'sha duo qilishga tavfiq topish uchun ham kerak bo'lsa va Allohning yaqinligiga erishish uchun ham, o'sha yaqinligi bilan uni marhamatiga erisha olish uchun ham istijobat qilsin. Istijobat nimanidir Allohning amriga ijobat qilsin, ya'ni bajarsin, harakat qilsin, nimadir bir amal qilsin Alloh taolo rahmatiga erishish uchun. Yog'ilayotibdi o'zi, shunga ham erishish kerakda. Mana yomg'ir yoqqan bilan uyni ichida o'tiraverganingiz bilan yomg'irga erishib qolmaysiz u. Shunga qarab yugurasiz, harakat qilasiz, shundan keyin erishasiz. Alloh taolo rahmat yog'di, Alloh yaqin degani ham uyingizga kirib keladi endi degani emas. Istajibuli deyapti. Istijobat qilsin, ya'ni yuqorida aytgandek yerdagiga ham rahm qilsin, samodagi zot shunda unga ham rahm qiladi degan ma'no bo'lyapti. Shundan keyin yana keyin Ramazon oyatlari davom etyapti. Bu bildiradiki, bu hali Ramazon ichidagi mavzu haqida gap ketayotganligini. Va isor degan narsa bor. Shuni ham o'rganish kerak Ramazonda. Isor, ya'ni isor degani kishi o'zida ehtiyoj bo'lib turib, hojat, rag'bat bo'lib turib boshqaga ravo ko'rish birodariga. Bu ham aslida Rasululloh hadisda iymonni shunga bog'ladilar. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Birlaring mu'min bo'lmaydi toki nafsiga yaxshi ko'rganini birodariga yaxshi ko'rmaguncha dedilar. O'zingizdan da avloq ko'rib turish isor sifati. Alloh sahobalarda shuni sifatlaydi va yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. O'zlarida ehtiyoj bo'lib turib, o'zlaridan da boshqani afzal ko'radilar deydi sahobalar sifatida. Ro'za ham aynan shuni o'rgatadi aslida. Chunki masalan, Ramazonda ko'p sadaqa qilishga buyurilyapti. Ma'lumki, Ramazonda o'zi odam och bo'ladi. Ya'ni kunduzi ro'zada mana och bo'lasiz. Tashna bo'lasiz, muhtoj bo'lasiz, ochsiz. Shunda shu taomni birovga berasiz, iftorni. Iftorni birovga berasiz. Yana o'zingiz qo'shilib iftor qilasizmi, nima farqi bor? Nima bo'lganda ham shu birovga ya'ni ravo ko'rasiz. O'zingiz och bo'lib turib birovga ham ravo ko'rasiz. Shunda siz isor sifatini hosil qilasiz. Alloh taolo buni Qur'onda aytadi: "Yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan va yatiman va asira." Bular shunday kishilarki, mu'minlar aynan taom haqida gapiradi. Yut'imuna at-ta'am. Taomni yedirishadi ala hubbihi, o'z yaxshi ko'rib turganiga qaramasdan. Miskinga, yetimga va asirga. Oyatni tadabbur qiling. Miskin yetim tushunarligida. Asir kim? Asir oddiy bir kofir, asir tushib qolgan musulmonlarning qo'lida. Kofir u. Ana shu xuddi kari yuqorida aytilgandek, Ramazonda Rasulullohning sahobatlarini shamolga o'xshatildi-yu, shamol hul quruq hammaga bir xil esadi dedik. Shu oyat ham hozir xuddi shunga o'xshab ketyaptiki, go'yoki ro'zador Ramazonda sahovati hammaga yetishligiga bir ishoradek go'yoki shu oyat ham. Taomni yediraveradi, iftor qildiraveradi, taom yediraveradi. Alahubbi, o'zi ham yaxshi ko'rib tursa ham, o'zi ham uni ichida nafsida muhabbat qilib tursa ham, shuni haligi yetimga, miskinga, asirga hammaga yedirib turadi. Hammaga yedirib turadi. O'zi ham och aslida, o'zi ham ro'za tutgan. Agar och ko'z bo'ladi-yu, iftor vaqtida odam hamma narsani yetta chakidek ko'rinadi, yoki yegisi kelayotgandek ko'rinadi. Lekin shunga qaramasdan oldida o'tirg'izib shuni yediradi odamlarga mana. Ana shu ihsor sifatini o'rganadi. Yana bir hadis buni nihoyatda yaxshi vozih qilib tushuntirib beradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir jannatda qasrlar haqida xushxabar beradilar. Inna fil jannati ghurafan yura butunuha min zuhuriha va zuhuruha min butuniha dedilar. Jannatda bir g'urfalar bor, ya'ni qasrlar desak ham bo'ladi.
u qasrlar shunaqaki uning ichi tashqarisidan ko'rinib turadi, tashqarisi esa ichidan ko'rinib turadi. Shunaqangi qasr, ya'ni shaffof bir qasrlar. Ichi tashqarisidan, tashqarisi esa ichidan ko'rinib turadi. Shunda sahobalar so'rashadi, "Ya Rasululloh, liman hada? Hadihil ghuraf. Bu qasrlar kimniki? Kim uchun bu qasrlar, ya Rasululloh?" desa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Liman atobal kalam va at'ama at'am va adama as-siyam va solla bin-nasi wan-nasu niyam. Va solla bil-layli wan-nasu niyam. Va solla bil-layli wan-nasu niyam." Bu qasrlar shunday kishilarki, odamlarga shirin so'z bo'lgan. Odamlarga taom yedirgan. Ro'zani doim tutgan, odamlar uxlab yotganda turib namoz o'qigan kishilar uchun deydilar. Endi tadabbur qiling hadisni, Ramazonda hammasi shularda jamlanadi. Go'yoki Ramazonda ibodat bilan o'tkazgan odam degandek hozir. Ramazondan boshqa oyga ham albatta bu fazilatga erishsa bo'ladi. Lekin odatda Ramazonda mana shunaqa o'tkazilinadi. Atobal kalam, odamlarga shirin so'z bo'lasiz Ramazonda. Hadisda aytdik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto mana urushib birovsizni so'ksa ham men ro'zadorman deb ketsin dedi-ku. Atobal kalam, shu xislatni Ramazonda erishasiz mana. Liman atobal kalam va at'ama at'am, taom yedirish, iftor qilasiz odamlarga. Mana yuqorida aytilgandek, o'zi yaxshi ko'rib tursa ham boshqaga yediradi. Va adama siyam, ro'zani doim tutganlarga deydilar. Bu ham ayni Ramazonda ko'rinadi. Va solla bin-nasi wan-nasu niyam, va solla bil-layli wan-nasu niyam. Odamlar uxlayotganda kechasida namoz o'qiganlarga deyapti. Bu xuddiki tahajjud, taroveh namozlarini o'qib chiqishlikka go'yoki tanbeh bo'lyapti, ya'ni. Albatta Ramazondan keyin ham bu xislatlarga erishsa bo'ladi, lekin asosan hozir Ramazonda shu xislatlarga erishish qulay bir fursat bo'ladi. Ana shularda, demak, Ramazonda ta'lim olib chiqishlik kerak, Alloh taolo.